بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Siz azizlar bilan Allohning go'zal ismlari suhbatlarini davom ettirayotgan edik. O'tgangi darsimizda Alloh ismi bilan tanishgan bo'ldik. Albatta, bu ismlar juda keng ma'noda azizlar. Buni har birini alohida to'xtalib, juda ham uzun sharhlab, bir necha kunlab, soatlab gapirishimiz mumkin. Lekin biz ko'pchilikning iltimosiga muvofiq Asmoil Husnani tezroq o'rganib olish ma'nosida qisqa-qisqa ma'nolarni berib ketishlikka harakat qilyapmiz. Bugun sizlar bilan ushbu Allohning go'zal ismlaridan bo'lgan Ar-Rahman va Ar-Rahim ismlari bilan tanishib o'tamiz. Ar-Rahman, Ar-Rahim ismlari bu doim birga keladigan ismlar hisoblanadi. Qur'oni Karimda ochishimizga eng birinchi aytadigan kalimamiz ham Bismillahir Rohmanir Rohim. Rahmon va Rahim bo'lgan Allohning nomi bilan boshlaymiz deb aytamiz. Fatiha surasini o'qir ekanmiz, Alhamdulillahi Robbil Alamin. Butun olamlarning Robbisi bo'lgan Allohga hamd bo'lsin. U Alloh Ar-Rahman, Ar-Rahimdir deb boshlaymiz. Ar-Rahman, Ar-Rahim, bu Allohning rahmatidan nishonadir. Bu ikkala so'z ham aslida Rahim so'zidan olingan, ya'ni rahmat so'zidan ishtiqoq qilingan. Lekin Rahmon va Rahimda biz ikkalalarni ham rahmlik yoki o'ta mehribon deb tarjima qilsak ham aslida boshqacharoq ma'nolar berar ekan. Chunki Ar-Rahmon haqiqatda ham rahmlik, lekin Ar-Rahmon bu ne'matlarni to'kis behisob qilib beruvchi degan ma'noni beradi. Ar-Rahmon bu Alloh azza va jallaning o'zigagina xos bo'lgan ism bo'lib, bun bilan boshqa hech kimni sifatlab bo'lmaydi. Ar-Rahmon o'zigagina xos. Ar-Rahmon deganda dunyoda hammaga barobar rahmli, mehribon degan ma'noni beradi. Kofirga ham, musulmonga ham, hayvonlarga ham, hammasiga Alloh azza va jalla o'zining rahmatini yog'diryapti. Ko'ryapsizmi? Hattoki Alloh azza va jallani inkor qilib turgan, Alloh azza va jallaga dushmanlik qilib turganlarga ham Alloh azza va jalla osmondan quyosh nurini sochtirib turibdi. Havo berib turibdi, rizq berib turibdi. Hech bir joyda eshitdingizmi g'ayridinlar yashaydigan yurtda Alloh quyosh tushirmay qo'yibdi deganini? Yo'q azizlar. Balki ba'zan ular ko'proq chiroyliroq yashayotganga o'xshaydi. Bu hammasi sinov ekanligini unutmasligimiz kerak. Alloh Ar-Rahman bu dunyoda hammaga mana shunday rahmlik zot. Alloh azza va jalla o'z rahmatini yer yuziga tushirar ekan, mana shu Allohni bergan rahmati ila azizlar, hatto yirtqich hayvonlar o'z bolasini yeb qo'ymaydi. O'z bolasini bosib olmaydi. Mana shu rahmati ila hamma jonzotlar bir-birlariga mehr ko'rsatadi. Albatta, biz bundan o'zimizga kerakli xulosani olishligimiz kerak. Ar-Rahim esa bu ham rahm aslida, bu ham rahmat, lekin Ar-Rahim ismini bu qiyomatda faqat mu'minlargagina Alloh rahmli degan ma'no keladi. Ha azizlar, qiyomatda Alloh azza va jalla bizga rahm qiladi, mu'minlarga rahm qiladi. Rivoyat qilishlaricha payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam janglarning birida asrlar orasida bir ayol asrlarning bolalarini emizayotganini ko'rib qoldilar. Qarang, bir ayol boshqalarning bolalarini emizayotdi. Uni sahobalarga ko'rsatib, mana shu xotin o'zgalarning bolasini emizayapti. Shu ayolga o'z bolangni o'tga tashla deb buyurilsa, tashlaydimi deb so'radilar. Sahobalar aslo o'zini o'tga tashlashi mumkin, ammo bolasini tashlamaydi deyishdi. Shunda payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam, Alloh taolo ham bandasini o'tga tashlashni istamaydi. Bu onani o'z bolasiga bo'lgan mehridan ko'ra Allohning siz bilan bizga bo'lgan mehribonligi buyukroqdir dedilar. Haqiqatan Alloh taolo mehribonlarning eng mehriboni, rahmlilarning eng rahmlisidir. Azizlar, Allohning Rahmon sifati faqat uning o'ziga xosdir. Alloh taolo shunchalik mehribonki, xohlagan paytimizda hech qanday ogohlantirishsiz uning huzuriga kirishga, huzurida istagancha turishga, qo'limizni ko'tarib ibodat qilishga ruxsat berib qo'ydi. Bu biz uchun belgilangan namozdir. Xohlagan paytda kira olamiz. Xohlagan dardimizni ayta olamiz.
Mana shunga rahmli bo'lgan, mehr shavqatli bo'lgan Alloh bizga imkoniyat berib qo'ydi. Buning uchun Allohga shukronalar aytishimiz kerak. Va biz ham azizlar bir-birimizga mehribon, rahmdil bo'lishlikni o'rganishimiz kerak. Alloh haqqasi va jalla bandalarini hech ham azoblashni xohlamaydi. Modomiki o'zini o'zi azobga qo'ymaguncha bandasini Alloh azoblamaydi. Gunoh qilsak imkoniyat beradi, tavba qilishlik darvozasini yopmaydi. La taqnatu min rahmatillahi. Allohning rahmatidan noumid bo'lmang deydi. Allohning rahmatidan hech qachon noumid bo'lmaymiz. Har doim Allohning rahmati yog'ilib turadi. Musa alayhissalomning haqida bir rivoyat qissa yodimga keldi. Musa alayhissalomga har doim bir inson zulm qilar ekan. Kunlardan bir kuni shu odam ro'parosiga kelib qolganda Allohdan so'rabdi: "Yo Rabbi, mana shu odam menga ko'p zulm qildi. Mana shunga o'zing jazo bergin, shuni yerga yutkizib yuborgin" deb duo qilibdilar. Musa payg'ambar alayhissalom duo qildilar. Bir payt haligi odamda ikki oyog'i yerga kira boshladi. Qarasi kirib boryapti tizzagacha. U odam uzr so'ray boshlabdi: "Ya Nabi Alloh, meni kechiring, men bilmabman, men uzrimni qabul qiling" va hokazo. Lekin Musa alayhissalom uni uzrini qabul qilmadi. U kirib ketaverdi. Alal oqibat yerda oxirigacha kirdi. Yer uni yutib yubordi. Shunda Alloh haqqasi va jalla: "Ya Musa, agar menga u mana shunday tavba qilganda, men uni oyog'i yerga kirishi zahoti tavba qilganda to'xtatgan bo'lardim. Sizni qahringiz qattiq ekan" deb aytgan ekan. Qarang, Alloh haqqasi va jalla shunaqa rahimli zot. Haqiqatda ham qancha gunohlarni qilamizda, keyin Allohga istig'for aytamiz. Tavba qilamiz. Alloh bizga rizqimizni beradi. Alloh bandasini tavba eshigini katta qilib ochib qo'ydi. Faqatgina biz Allohning rahmatidan umidvor bo'lishimiz kerak. O'shuning bilan birga azizlar, bizlar ham bir-birlarimizga mehribon, oqibatli bo'lishimiz kerak. Rasulimiz alayhissalotu vasallam shunga o'rgatdilar. Rahim qilgan rahim ko'radi dedilar. Rahmdil bo'lishimiz kerak. Bir-birlarimizga mehribon bo'lishimiz kerak. Biz shuning uchun ham Alloh haqqasi va jallaning go'zal ism va sifatlarini o'rganyapmiz. Bugun Allohni Ar-Rahman, Ar-Rahim, ya'ni o'ta mehribon va rahmli bo'lgan Allohni ismini o'rgandik. Alloh haqqasi va jalla Allohning rahmatidan bizlarni hech qachon noumid holatga tushib qolishligimizdan o'zi saqlasin. Allohning rahmati xonadonimizga bardavom yog'ilib tursin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.